Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz xizmat sotish va xizmat pulini xaridordan olish to'g'risida bo'ladi. Buning uchun birinchi kiradigan joyimiz продажа, realizatsiya akt накладной va добавить. Bu yerdan tovar uslug komissiyani tanlaymiz. Keyingi ishimiz sana, qaysi sanada xizmat sotyapmiz. Xizmat sotish uchun asos short faktura hisoblanadi. Mana 22.08.24 da sotilgan ekan. 22.08.24. Siklad tanlab qo'yamiz. Kontragent kimga sotyapmiz? Покупатель, добавить, наименование, sotib oluvchi Zio Media markazi ekan. Qo'ydik. Hop, bo'ldi. Keyin записать и закрыть bosaman. Hop. Договор. Qaysi shartnoma bo'yicha tovar sotyapman, xizmat sotyapman. Создать. Nomer договор. Mana bu nomer bo'ladi. Sana 21.08.24. Записать и закрыть. Hop. Bu yerdan tovar, возвратный товар, usluga turibdi. Usluga bo'limiga kiramiz va добавить. Qanaqa tovar sotilyapti? Показать все. Usluga. Создать. Naminamaniyga qanday usluga sotilganini kiritaman. Hop, bizda xizmat nomi usluga по сурдой перевод. Hop, tarjimonlik xizmati. Qanaqa tarjimonlikni bilamiz va записать и закрыть. Buni bosamiz. Keyingi ishim kolesa necha dona sotilyapti? 1 dona ekan. Mana bu yerda 12.999.099 so'm. Shuni kiritamiz. Hop, счетda qolsa 90 paydo bo'ladi va провести закрытni bosib olamiz. Tamom. Endi отчетga qaraydigan bo'lsam, mana hop 40 da 12.999.000 daromad, 90-30 da 12.999.099 so'm xizmatdan daromad paydo bo'lyapti. Bu xaridordan olinadigan pullar. Endi xaridor qarzini to'lab bersa, biz qanday qilib adresiga kirgizamiz? Birinchi o'rinda bank kassa bo'limiga kiramiz. Bankovskiy выписка. Hop, bizda выписка bor. Mana 24.08 da bir kundan keyin bizga Zio Media pul to'lagan. 13 million so'm. Добавить. Поступление bo'ladi. Hop, sana 24.08.24. 24.08.24. Bu yerdan kim to'layapti bizga? Zio Media markazi. Faqat Zio Media markazini shotini qo'ymadik boya. Kiramiz ichiga va nomer shotiga bankiga 0014. Nomer shotisiga 20208 bilan boshlangan shotni yozamiz. Записать и закрыть. Hop, tanladik. Endi mana tanlaganimizdan keyin o'z bilan chiqaryapti. По договору с покупателем долг контрагента 12.999.000 so'm. Bu mana bu dogovor evaziga chiqib kelyapti. Agar shu bilan boshqa dogovor bo'yicha pul to'laganimda bu chiqmasdi. Endi keyingi ishim qancha to'layapti bizga? 13 million so'm to'layotgan ekan. 13 million kiritamiz. Undan keyin назначениеga mana bu назначение olib qo'yamiz. Mana bo'ldi. Endi провести закрытni bosadigan bo'lsam va отчетga qaraydigan bo'lsam, bizda o'zgarish bo'lgan bo'ladi mana. Hop, Elibronga pul kirgan 13 million so'm. 40 da xaridorning qarzi yopilgan, to'liq qoldi qolmagan va 63 olingan avanslarda 901 so'm ortiqcha pul olingan deb turibdi. Ya'ni qachondir xizmat ko'rsatadigan bo'lsak, shu 901 so'm kam pul to'layveradi ekan xaridor. Shuning evaziga. O'rtoqlar, mana shu xizmat sotish va uni pulini olish bo'ladi.